Tuning box, tuning box, tuning box Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun, boshlangan kuningiz xayrli, barokatli bo'lsin. Bugun qilayotgan ishlarimizdan bittasi bu Gelenwagen avtomobili. Gelenwagenni xo'p. Ozgina yurgan mashina, lekin bir ikkita joylarda kamchiligi bor. Eshiklarni shum izolyatsiya qilish kerak. Eshiklarda ozgina tir qilgan ovozda bor. Yamallarda qanaqadir holatlarda chiqadi, akustikani balandroq qilsa shaqillab ketadi. Bu aynan Gelenwagenlarga tekkan kasal. Midbaslari juda ham mo'shni. Eshiklari o'shani ko'tara olmaysiz. Shirillab ketadi. O'shani joylariga e'tibor berib, 4 ta eshikni chiroyli qilib turib, shum izolyatsiya qilamiz. Undan tashqari avtomobilning sideniyasida mana bitta kojasi bor, qaranglar. Mana shu kojasini aynan o'tirilganda eziladigan zonasi, nagruzka tushadigan zonasida mana bitta uje ozgina shikastlangan joyi bor. Shu joyini yengilab boshqatdan qilib beramiz, yangi koja qilamiz. Mana bu joylarini ham hozir ko'rib, xullas mashinadan cho'tki qilib yangi qilib berish kerak bo'ladi. Xuddi o'zinikiga o'xshagan sifatli materiallardan ishlatib qilib beramiz. Undan tashqari mana bitta rulini mana bu joyi bor. Shu joyida ham shunga o'xshagan muammo bor, ozgina shikastlangan bo'lsa ham mana. Ko'rasizmi, rul ko'jani chetlari ochilib qolgan. Mana shu narsani ham yengilab, yangi qilib beramiz hozir. Undan tashqari yana 4 ta eshikdan tashqari bagajda shu 5-eshigida ham ozgina muammo bor. Buni bagajni ochganda tir qilib mana yamalaga tushganda ovoz. Mana eshitdinglar mana buni? Ko'rasizmi? Mana shu ovoz yo'lda yurganda juda ham yomon chiqib asab ketadi. Yopganda ham titrayapti, qaranglar ichida. Tir qilib oxirida sakrayapti. O'sha narsani xullas yo'qotish kerak bo'ladi. Mashina shovqini ham o'zi asosiy shovqin mana shu shovqin chiqib o'tgan ekan. Undan tashqari 4 ta eshikni ham qilamiz. 4 ta eshik shumka, bagajni qopqog'i shumka, regulovkalarni qilamiz, shovqinlarni yo'qotib, undan tashqari mana sideniyasi bilan rulidagi kojalarni yengilab beramiz. Kuzatib turinglar, hozir obshipkalarni ochamiz. Bagajni qopqog'ida nima qilyapmiz, hammasini bitta-bitta ko'rsatib o'tamiz. Mana xudo xolasa, bunga nimadir suriladi, aka, laboydan oldin. Germetikadan oldin. Nima derdi o'shani? Gruntovkami? Germetikdan oldin gruntovkasini surib, oynasi almashyapti. Mana oynani qaranglar, qanaqa tekis. O'zinikini yechib oldik. Shu o'zinikida mana bitta dars ketgan joyi bor edi. Mana plasmasli o'sha lash-lushlari o'z oynani o'zida bo'ladi. Bu tarafdagi oynamizda ham bor. Avtoglas brendidan qo'yilyapti oyna. Xudo xolasa mana. Germetik apparatlar ham elektronniy ekan. Mana bu yoqda qo'llari ham bor ekan, Mercedes o'zida bo'ladigandek. Mashinaning o'zi mana turishi. Bu yoqda shtekerlarni chiqaraman, narsasi yechib olingan akkuratni. Mamyolarni mana germetiklar hammasi tozalab olingan, yopishga tayyor qilib. Hozir mana pokelarni ham mana qo'yib qo'yishdi chiroyli qilib. Kerakli joyiga. Oyna shu o'zining joyiga chiroyli bo'lib o'tiradi, xudo xolasa hozir. Qaranglar mana dinamiklari. Bormesterdan. Ular ham shu baribir laboyga urilib, atражение orqali ovoz berishga mo'ljallangan. Germetik surilish. Xullas, mana shunaqa chiroyli qilib surib chiqib, hozir joyiga tars etib qo'yamiz. Bundan keyin biz sekin ish boshlaymiz. Oynani qo'yib bo'lgandan keyin bu yoqda o'sha kojasi bilan eshikdan shum izolyatsiyasi, bagaj shum izolyatsiyasi bilan shug'ullanishni boshlaymiz. Sizlardan bitta like bosib qo'yib, mazza tomosha qilish, yo'qni ko'rsatib turamiz. Mabodo boshqa mashinalar qiziq bo'lsa, bu yerda videolarimiz juda ham ko'p. Mana bu yoqda BYD shum izolyatsiya bo'lyapti. Bu yoqda Cobalt akustika bo'lyapti. Bu yerda faqat shumka emas, dinamiklar ham qo'yilyapti. Mana shunaqa videolarimiz juda ham ko'p. O'shanga mabodo agar bizani endi kuzatib turgan bo'lsangiz, boshqa videolarga ham kirib ko'ring. Juda ham ko'p qiziq videolar bor. Mingdan ortiq video bor kanalimizda hozirgi paytda. Xudo xolasa, bitta like bosib tomosha qilaverasiz. Hozir bu Gelenwagenni birinchi tugatib olib, keyingi videoga o'tib ko'rsangiz ham bo'ladi. Hop, mashinamizning shum izolyatsiya ishlari ancha jarayonda, o'sha qilib bo'ldi ham ko'p joyini.
Bu yerda hozir fazning qat-qatlari nima qilindi bitta tushuntirib ber endi bir chetdan. Hop ikkita Videoga ham ololmay qoldim. Shumka bo'ldi, shum izolyatsiya, ikkita sloy bo'ldi. Qo'llar Nimasi? Kolesning arkasimi manmi? Ha, kolesning arka bilan kriloga qo'l kiradigan joylari bor ekan, o'shalarni qilib berdi. Vibraga yopishdi bo'ldi. Vibra yopishdi. Mana buni o'zi orqa taraf material, menimcha. Yo, bunga ham narsa Ya yopishdi. bunga vatin yopishtirdik orqasiga. Bu plastik ekanmi orqasi shunday? Yo'q, material, jostki material ekan. Qattiq material. Ha, ovoz chiqadi. Mamalarga nimadir qo'yatding, bularga nima qilindi shunda? Bularga relief qilindi. Bu stoykasiga material qo'ydik, vatin. Keyin temirlarni ilib oladigan mana klipsilar bo'ladi, gelimaglarda shu joylariga ham mana mamtlariga ilinadigan joyiga o'sha cheris material bo'ldi. Cheris modeling bo'ldi. Bu chunki ko'zikka uriladigan joyi bor. O'sha qanaqadir holatlarda taqillagan ovoz berish mumkin. Shuning uchun o'sha klipsilargacha mana e'tibor berib yig'ilindi mana shu yerda. O'zi mayda-chuyda narsaga o'xshaydi-yu, lekin chochib yig'ganda sezdingmi, ana joyiga cho'tga tushirmasang tushmaydi. Yo zo'r tushirish kerak, yo tushirish kerak emas. Mana shunaqa narsa. Hammasi o'zini joyiga qolipday bo'lib tushadigan qilingan. Mana narsalargacha hammasi alkantara shutlari. Mana zavodskiy o'zini materiali. Buni tagida vatin tagida vibratsiya bor. Vibradan keyin vatin qilindi, chetiga lavaga. Bu o'sha ko'zibga tegadigan joyi. Shunaqa. Akkuratniy zavod holatida bo'lgan. Xullas, mana o'zini materiali ham qoldi. Bagaj krishkasi bu. Yo'q. O'z bagajni krishkasini ichi ham mana qovurg'a ekan, polni ham. Qovurg'a. Uni ham ichi o'zi bu yerda vibra unaqa bo'lmaydi ham, chunki qaranglar, qovurg'a qilingan, polni alyuminiyli qovurg'a. O'sha obshivkalardan ovoz chiqadi, regirovkasidan chiqadi. Regirovkani hozir endi oxirida qilamiz. Mana bunaqa joylargacha germetika, mayda-chuyda simlarning hammasiga e'tibor berildi. Qilinadigan joylarga. Mana bu temiri, aynan mana shu temir ishini yopganda, mana bu yerda ikkinchi tarafi bor. Mana shu plastik bilan bir-biriga shaq etib taqalish kerak, bu siqilish kerak. Agar bu siqilmasa, o'sha luft bo'ladi, taqillagan ovoz chiqadi. Keyin mana bu yerda yana regirovka qiladigan joy bor, mana bu temir. Buni ham shu tepaga pastga, oldiga orqaga sursa bo'ladi. Bu yoqda mana ikkinchisi ilinadigan taraf, mana mashina, mashina regirovkasini to'g'rilab qilsa, shu bagajdiga ortiqcha luft ketadi. Endi noto'g'ri qilib qo'ysa, bagaj yopilishi og'ir bo'lib qoladi. O'shanga mashinasini zo'r qilish kerak bo'ladi. Uni o'zimiz qilamiz, hozir chiroyli qilib regirovkasini. Mashina ochib turganiga hozir mana akkumulyatorga pitani ulab qo'yamiz. Shunaqa odatda bu o'sha avtomobil ochib turganda mana bu chiroqlar yonib turadi, nimadirlar yonib turadi. Akkumulyator o'tirmasligi uchun bu podержка qilib turadi. O'shanga ulab qo'yganmiz buni. Xudo xolasa, mana akkumulyatorlar mana shu yerda joylashgan. Eshiklarning shumkasini endi boshlaymiz. Hozir ichiga vibra yopishadi. Obshivkalari qilindimi Oybek? Bitta tayyorini olib kelib, bitta ko'ringlar. Eshiklarning shum izolyatsiyasi bu yerda vibra yopishgan. Vibraning ustidan shu o'zimizdan ustibdi. Birinchi vibra, keyin terma, keyin mamintagida mana yana material bor, qaranglar. Keyin o'zini materiali ham yana yopishtirildi joyiga. Bu endi gluxoy bo'ldi, moshniy bo'ldi. Ayniqsa oldi eshiklarga bu kerak edi. Oldi eshikda mana bu yerda o'sha basaviklar bor, unaqa 16,5 talik midbas bas moshniy bergani uchun bu eshik shaqilab ketadi. O'sha narsani o'sha beradi normalniy. Dinamik qaranglar, teskari yasalgan bu yerda. Neodinoy magnit bu yoqqa qaragan, asosiy o'ynaydigan tarafi narxga qaragan. Bu o'sha midbas bo'lgani uchun orqa tarafidan shu basni beradigan rashyot olingan. Protiv faza qilib ulangan. Buni tagida mana polni vibradan keyin shu ikkinchi sloy material hamma narsasi yopishdi. Mana bu ko'ryapti, qaranglar. Keyin buni yana joyiga yig'dik. Bu materialni ham qo'yish kerak. Bu ham o'ziga yarasha yaxshi material. Undan tashqari obshivkasini mana bunaqa ko'rinishda qildi. Obshivkasi bu orqaniki, hozir oldinikida kolonkani dinamik teshigi ham bor. Orqada mana bunaqa o'zida 13 talik shirokopolosli dinamikda turadi, neodinoy magnitli. Butun mana bir tekisda chiroyli chiqdi, qaranglar. Relyefi yaxshidan yopishtirilgan, uloq yo'q, hammasi chiroyli bo'lgan. Klipsilar hammasiga e'tibor berganmiz. Bunaqa qilingandan keyin o'sha ovoz umuman chiqmaydi obshivkadan. Zirillagan, pirillagan akustikani o'zini ham qo'yganda o'sha muzikada ham o'sha shaqillagan lishniy ovoz bo'lmaydi. Hozir endi buni rulini kojasi bo'lyapti. Undan tashqari sidenasini mana kojasini yechib olganmiz. Sidenani qaranglar, kojaning tagidagi abogref qanaqa tuzilgan. Abogreflari ham noyob, simma aylanib ketishini qaranglar, hammasi gul bo'yatibdi mana. Ikkita yonida ham bor, o'rtasida ham bor, hamma yoqda bor abogref. O'zi ko'p mashinalarda, mana yo'llarda bo'lmaydi. Mana shu o'zida bo'ladi. Bunda mana yo'llarda ham bor ekan. Hozir mana shu yo'llari, xullas
ketgan joyini yengilab, tiniq holatga olib kelib, boshqatdan yana yig'amiz. Zavod holatida qilib beramiz. Xudo xolasa mana shu o'zining rangida bo'ladi. O'zini kojasi bilan birga bir koja qilamiz. Xullas mana shunaqa sekin bo'lyapti. Kuzatib turinglar, hozir tayyor bo'lgandan keyin ham sizga yana qanaqa chiqdi, rullar qanaqa chiqdi ko'rsataman. Shumkani menimcha tushundinglar nimalar qilinganini taxminan. Shu bagaj regirovkasini qilsak, eshiklari moshniy bo'ldi, plotniy. Shu bilan xudo xolasa natijasi ham zo'r bo'ladi. Ortiqcha ovoz bo'lmaydi. Agar sizlarda ham geling-magin bo'lsa, aniq bilaman. Agar bagaj regirovkasini qildirmagan bo'lsangiz, agar muzikani baland qiladigan bo'lsangiz, eshik shumka qilinmagan bo'lsa, ovoz bor. Agar mana shu oxirgi modeli bo'lsa geling-maginni bas berganda obshivkadan jirillagan ovoz chiqadi. Shu muammodan qutulmoqchi bo'lsangiz, murojaat qiling. Mashinani shu bir kunga qoldirasiz, hamma ishingiz hal bo'lib, chiroyli bo'lib chiqib ketadi, xudo xolasa. Kuzatib turinglar, hozir yig'amiz, bitta muzikani ham prostoshka qilib ko'ramiz, vaqt topsak. Regirovkalarni qanaqa qildik, kojamiz qanaqa bo'ldi, ularni ham ko'rsatamiz. Xudo xolasa mashinamiz bo'ldi, eshiklari zo'r, hammasi yig'ildi. Obshivkalarni yopdik, hammasi qolib chiroyli bo'ldi. Rulini tepasidagi detali ham bo'ldi. Xudo xolasa ham joyigacha almashdi, rullarni o'zini yechib qotirdi. Nima qilamiz hozir? Bitta artvorman videoga ko'rsatib bor o'sha. Hop, orqa eshiklar hammasi chiroyli qilib yig'ildi, bagajni lufti ham ketdi bu yerda. Mana. Itarsi luft botdi, endi luft yo'q bu yerda. Yopilgandan tirq qotdi esingizda bo'lsa mana. Zo'r bo'ldi, ideal. Mana agar sekinroq yopsak, mana shunaqa ovoz chiqadi, qattiq yopilsa ham. Endi mana plotniy bo'ldi hammasi, chotki. Titrash yo'q. Xullas bagajda umuman muammo bo'lmaydi, ovoz chiqmaydi, salon ichida ham ovoz yo'q. O'sha akustikani baland qilib qo'yganda ham eshiklardan zirlagan ovoz chiqmaydi. Kojamizni ham mana hozir taqdi, endi bolalar ustini arta bitta tozalab, birato'la. Mana joylari bilan almashib ketdi, hammasi mana. Qizilini ham xuddi shu o'zini kojasidan topildi. Birga bir mana, xuddi o'zidagi bo'ldi, bir yoq taraf mana almashdi. Bu koja almashdi, choklarini qaranglar, e'tibor beringlar. Hammasi zavod standartida, zavod razmerida, zavod iplar bilan bo'ldi. Mana men zavodskoy misol uchun. Mana bu yoq tarafda ham bizda iplar, kojalar yangi bo'lgani uchun svejiy bo'lib turibdi. Xullas, zo'r chiqdi. Yuraver, ko'chada o'chirasan, yuraver. Hayda. Mana mashinamiz ham tayyor bo'ldi. Xullas, shu izolyatsiyalari ham hal bo'lib ketdi. Laboy oynasi ham mana Avtoglass premium oynalardan qo'yildi. Buni o'sha dvornisda xatolik chiqyapti. Dvornidagi xatolikni biz qidirdik. Buni motorchigidan sochib yig'sak, o'sha motorchigini ko'rmayapti-ku o'zi. Kompyuterda arshivga berdi. Sochib yig'sak motorchigida muammo yo'q. Muammo nimadanligini bilmay mashinani polni choshdik. Endi egalariga hal qilib berish kerak. Biz qilmasak boshqa kimdir hal qilib beradigan holat. Shuning uchun qimmat tushmasinlar dedi, o'zimizni bittada hal qildik. Tarif etgani yechdik, muammosini topdik. Buni o'sha kapotdan sim kirgan joyida ozgina ochilib qolgan joyi bor ekan, o'sha joyi hisobiga suv kirib ichkaridagi shtekeriga ozgina muammo bo'lib, aksiyani bo'lib uzilib qolgan joyi bor ekan. Shu joyini to'g'riladik. O'shani hisobiga hozir dvorniylari ham ishladi, suv sepadiganlari ham ishladi. Bir ishlamayapti edi. Bitta shu tarpet kelib turgan visokachastotnik ham ishlamayapti. Bu narsani ham polni yechib qaradik. Kondensatorda xatolik bor ekan, kondensatorni almashtirdik, yangisini qo'ydik. Hammasi chiroyli holatda bo'ldi. Mana qorda juda ham chiroyli turibdi. Mashina qaraydi. Xullas, menimcha Luboy erkak kishiga yoqadigan mashina, mashinani ham erkagiga tayyor mana. Bitta like bilan qo'llab qo'yasizlar, video yoqqan bo'lsa, sizlarda ham nimadir muammolar bo'lgan bo'lsa, hal qilib beramiz. Faralarini qoraga bo'yash kerak bo'lsa, ishlarini, ularni ham qilamiz. Ma'mullarni qora qilishlari, xizmatlari ham bor bizda. Polni black piano shunga o'xshagan xizmatlar, shum izolyatsiya, eshiklariga davodchik qo'yish, hammasini videolari bor YouTube'da qilganmiz. Orqa farani ichini qora qilish, shunga o'xshagan xizmatlarni hammasini qilib beramiz. Akustikada muammolar bo'lsa hal qilamiz. Shum izolyatsiya ishlari, shunga o'xshagan mayda-chuyda yana nimadirlar ishlamay qolib, nosozliklar bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Hammasini imkon qadar chiroyli qilib hal qilib beramiz. Sog' bo'linglar, hammanglarni Tuning Box salonida kutib qolamiz.